Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sog'lig'inglar yaxshimi? Menga juda ham ko'p taklif va murojaatlar bo'lgan edi. Rus tilini o'rgating, darslikli videolar chiqaring degan. Mana xudo xolisa bugundan boshlab rus tilini o'rgatishni noldan boshlab darsliklarni chiqarib boraman. O'ylaymanki, sizlarga yoqadi va foydali bo'ladi. Agar mana kanalimda yangi bo'lsangiz, darsliklarni o'tkazib yubormaslik uchun mana kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Hurmatli obunachilarim, bugun men sizlarga rus tili alfavitini o'rgataman. Bu tarafga unli harflar, bu tarafga undosh harflar deb yozib oldim. O'zbek tilidagi harflarga o'xshab ketadi, lekin ba'zi bir harflarda qoidalari bor. Ya'ni yozilganda boshqacha, o'qilganda boshqacha o'qiladi. O'sha uchun asosiy e'tibori qoidalarga qaratamiz. Alfavitni yodlash uchun ko'p vaqt sarflashinglar kerak emas, chunki самое главное qoidalarini, qanday o'qilishi, qanday yozilishini bilib olsanglar bo'ldi. Lekin shunda ham bir o'rgatib ketaman. Rus tili alifbosida 33 ta harf bor. 33 ta harfdan unli harflar A, Alisher degandagi A, Y, yer degandagi Y, Yo, yosh degandagi yo, it degandagi I, oy degandagi o, un degandagi u, bunaqa harf yo'q. Bizda o'sha uchun u, erkak degandagi yubka degandagi yu, yaqin degandagi ya. Endi undosh harflarga o'tamiz. Undosh harflar bu yerda B, bobur degandagi, V, vali degandagi, G, go'sht degandagi, D, Diana degandagi, J, bizda J bor, J yo'q, jurnal degandagi J, Z, zo'r degandagi, Y, yiqildi degandagi Y, K, kal degandagi K, L, lola degandagi L, M, man degandagi M, N, non degandagi N, P, paxta degandagi P, R, raqqosa degandagi R, S, sarvinoz degandagi S, T, tish degandagi T, Farruh degandagi F, H, xayr degandagi H, C, bunaqa harf yo'q bizda, просто C, Ch, cho'chqa degandagi Ch, Sh, shahlo degandagi, Sh, dumi bor. Bu ikkita shni qo'shilishidan tashkil bo'lgan sh. Ya'ni просто sh emasda, sh. Xuddi ikkita sh chiqayotgandek sh bo'ladi. Tвердый знак и мягкий знак. Alifboni qaytarib chiqdik. Endi qoidalarga o'tamiz. Qoidalar asosiy narsalar. Chunki rus tilida alfavit janoq katta rol o'ynamaydi-da. Siz til o'rganishingizda katta rol o'ynamaydi. Самое главное yozilishida qanaqa, aytilishida qanaqa. O'sha narsani bilib olishingiz kerak. O'sha qoidalarni bilib olganingizdan keyin qolgan so'zlarni ham aksentsiz gapira olasiz. Birinchi qoidamiz O harfi. O harfi, O. Odam degandagi O harfi. Yozilishida O yoziladi, lekin O o'qilmaydi. Hech qachon O o'qilmaydi. Chunki ruslar hech qachon O so'zini aytolmaydi. Sarvinoz desang, sarvinoz yoki bo'lmasam sarvinaz deydi. O'sha uchun liba A o'qiladi, liba O o'qiladi. Masalan, dom yoziladi, to'g'rimi? Dom. Lekin hech kim dom demaydi-da. Dom deydigan bo'lsangiz, xato bo'ladi. Dom. O bo'lib ketyapti. Ko'ryapsizmi? Dom. Yoki bo'lmasam spasibo. Spasibo yoziladi, lekin aytilishida spasibo deyiladi. A ga aylanib ketyapti. Spasibo. Rahmat degani spasibo. Ikkinchi qoidamiz ya harfi ekan. Ya deganimiz man degani, lekin harflarda, gaplarda keladigan bo'lsa, ya harfi ba'zi bir so'zlarda ya o'qilmas ekan. Masalan, liba i o'qilar ekan, liba yi o'qilar ekan. Masalan, yazık. Hech qachon yazık demaymiz.
Russkiy язык deymiz, to'g'rimi? Masalan, o'zbekskiy язык deymiz. Hech qachon o'zbekskiy yazık demaymiz-da, yoki bo'lmasa russkiy yazık demaymiz. Har doim язык deymiz ekan. Язык. Ko'ryapsizlarmi, o'zgarib ketyapti. Masalan, тяжело yozilishida tяжело bo'ladi. Masalan, siz og'ir narsani ko'tarsangiz, тяжело deysiz, to'g'rimi? Hech qachon тяжело demaysiz. Тяжело. Qiyin degani, ya'ni. Тяжело. Просто тяжело. Ya i'ga aylanib ketadi. Тяжело. Keyin 3-qoidamiz sh. Ya'ni ikkita shni birikmasidan hosil bo'lgan dumli sh ekan. Agar biz oddiygina sh deydigan bo'lsak, bu dumsiz sh bo'lib qolar ekan. Siz sh deyishingiz kerak. Xuddi ikkita shni aytayotgandek. Ikkita shni qo'shilishidan hosil bo'ladigan so'z dumli sh ekan. Masalan, общий yoziladi, to'g'rimi? Общий. Agar siz общий deydigan bo'lsangiz, bu xato hisoblanadi. Общий. Xuddi ikkita shni urib ketayotgandek bo'lishingiz kerak. 4-qoidamiz bu мягкий знак. Мягкий знак bu yumshatish belgisi degan. Masalan, ona demoqchimiz. Ona degani bu rus tilida mat degan. Mat bilan мягкий знак yoziladi, lekin hech qachon mat demaymiz. Mat. Siz xuddi o'sha мягкий знак bor joyda, masalan, so'zi oxirida kelgan bo'lsa, siz salgina pastlatibroq aytishingiz kerak. Masalan, gap tezlikda kelyapti-da, o'sha oxiridagi мягкий znakka urilib, qanaydir bir yumshoq narsa chiqyapti. Mat. Masalan, sol. Tuz degani sol. Sol yoziladi. Hech kim sol demaydi. Agar siz sol deydigan bo'lsangiz, san nima deyapsan deydi ruslar. Vashi grammatik xato bo'ladi. Mana shu uchun sol emas, sol. O harfi o'ga aylanib ketyapti. Yumshoq harfimiz bo'lgani uchun sol. Дай мне, пожалуйста, соль. Sol desangiz, nima bu deydi. 4-znak, 5-qoidamiz bu xuddi o'zbek tilidagi tutuq belgisiga o'xshaydi. Xuddi o'zbek tilida ham ba'zi bir so'zlar bor-ku, o'sha vaqtda alo deymizda, alo. Bir marta pauza qilib o'tib ketamiz. Masalan, alo o'qi. Yoki bo'lmasa hech qachon alo o'qi demaymiz-da. Alo bo'lsa, xuddi aloga o'xshab qoladi. O'sha uchun bitta nuqta qo'yib, bir to'xtab o'tib ketamiz. Xuddi rus tilida ham mana shu tutuq belgisiga o'xshar ekan. Значит, obyekt. Xuddi boshi, so'zni boshi eshitilmaydi-da uncha. O'sha tutuq belgisidan keyin, tвердый znakdan keyingi so'z qattiq eshitiladi. Полностью eshitiladi. Masalan, obyekt. Yekt so'zi ko'proq eshitiladi. Yoki bo'lmasa subyekt, obyekt. Hech qachon obyekt, subyekt deb ketmaymiz, tez aytib ketmaymiz. Bir marta to'xtab ketishimiz kerak ekan. Agar mana shu qoidalarni siz yaxshi o'rganib bilib olsangiz, siz alfabetni yodlab o'tirishingiz kerak yo'q. To'g'risi, men hayotimda kuzatganman, repetitorlar qilgan vaqtlarimda alifboni даже yozolmaydiganlar bor. Даже necha yil, 7-8 yildan beri Rossiyada yursa ham alfabetni to'g'ri yozolmaydigan, ba'zi bir so'zlarni to'g'ri o'qiy olmaydiganlar bor. O'shanaqalarga alfabetni yaxshilab yotishingiz kerak. Agar siz alfabetni bilsangiz, siz kerak emas alfabetga lishniy времяni tratить qilish. Mana shu qoidalarni yaxshilab bilib olsangiz bo'ldi. Bugun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan mavzu mana shundan iborat edi. O'ylaymanki, sizlarga ma'zur bo'ldi. Agar sizlarga nimanidir ulashgan bo'lsam, men bundan juda ham xursandman. Keyingi darsliklarni kuzatib boring. Bu video yoqqan bo'lsa bitta like bosing. Xayr.